ovoz haqidagi mo'jizani eshitganmisiz? Qur'oni Karim mo'jizalarga boy kitobdir. Qiyomatga qadar undagi har bir oyat bilan bog'liq mo'jizalar, aqlni lol qoldiruvchi yangiliklar tadqiq qilinaveradi. Ushbu maqolada Qur'oni Karimdagi bir oyat bilan bog'liq mo'jizaviy jihatlarni ko'rib chiqamiz. Alloh taolo Qur'onda shunday marhamat qilgan: Yurishingda mo'tadil bo'l va ovozingni pasaytir. Chunki ovozlarning eng yomoni eshakning ovozidir. Ya'ni yurishing o'rtacha va maqsadli bo'lsin. Bekorchi soxta harakatlar bilan kuch-quvvatni isrof qilib, kibru havo bilan ham yurma, juda lapashang bo'lib sudralma ham. Eshak bekordan bekorga bor ovozi bilan hangrab turadi. Hech bir sababsiz baland ko'tarilgan ovozning eshaknikiga o'xshatilishining o'zi yetarli. Oyatda bu ovoz eng yomon ekanligi ham ta'kidlanmoqda. Luqmon surasi 19-oyat. Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadisda Nabiy sallallohu alayhi va sallam shunday deganlar: Agar xorozning qichqirishini eshitsangiz, Allohdan fazlini so'ranglar, chunki u o'sha paytda farishtani ko'rgan bo'ladi. Agar eshakning hangraganini eshitsangiz, Allohdan shaytonning yomonligidan panoh so'ranglar, chunki u o'sha paytda shaytonni ko'rgan bo'ladi. Buxoriy, Muslim, Tirmiziy rivoyat qilishgan. Mazkur fan olimlari turli to'lqin uzunligidagi ovozlarning jadvalini baland ovoz yonida inson qancha muddatdan ortiq turishi mumkin emasligiga oid vaqtlarni ishlab chiqishgan. Agar ovozning balandligi 45 desibelga yetsa, unday ovoz yonida inson tinch uxlolmaydi. Agar ovozning kuchi 85 desibelga yetsa, quloqlarda og'riq boshlanadi. Agar ovozning kuchi 90 desibelga yetsa, inson bu ovoz yonida 8 soatdan ortiq tura olmaydi. Bordi-yu ovozning quvvati 100 desibelga ko'tarilsa, insonning quloqlari bu ovozga zo'rg'a 2 soat chidaydi. Agar ovozdagi kuch 110 desibelga yetsa, insonning qulog'i bu ovozga yarim soat chidaydi. Ammo ovoz 160 desibelga yetsa, inson o'sha onda eshitish imkoniyatidan mahrum bo'lib, kar bo'lib qolishi mumkin. Eshakning ovozi 100 desibeldan ortiq ekan, demak, inson uning ovozini ko'p eshitishi quloq uchun katta zarardir. Mazkur holatda Qur'onda keltirilgan oyatning mo'jizaviy jihati ilmiy isbotini topadi. Eshak ovozining insonga salbiy ta'siri borligi yaqinda akustika sohasidagi olimlar tomonidan aniqlandi. Vaholanki Qur'oni Karimda bu masala bundan 1400 yil oldin ta'kidlab qo'yilgan. Ovozni sababsiz ko'tarish axloqsizlik belgisigina bo'lib qolmay, insonlarga azor beruvchi, salomatlikka salbiy ta'sir etuvchi omil hisoblanadi. Past va sokin ovoz esa go'zal xulq namunasidir. Alloh taolo payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam bu sifatlari haqida shunday degan: Allohning rahmati ilan ularga muloyim bo'lding. Agar qo'pol, qalbi qattiq bo'lganingda atrofingdan tarqab ketar edilar. Bas ularni avf et. Ularga istig'for ayt va ular bilan ishlarda mashvarat qil. Azmu qaror qilganingdan so'ng Allohga tavakkal qil. Albatta Alloh tavakkal qiluvchilarni sevadir. Oli Imron surasi 159-oyat. Ha azizlar, yuqoridagi oyatda go'zal xulqqa targ'ib etish bilan birga ilm-fanga oid muhim bir masalaga ham ishora qilib o'tilgan. Ishonamizki, kelajakda Qur'oni Karimning biz uchun foydali bo'lgan juda ko'plab mo'jizalari tadqiq etiladi. Zero Alloh Alim, har bir narsani biluvchi, bo'lgan va bo'ladigan, avvalgi va oxirgi, zohir va botin narsalarning barchasini biluvchi zotdir.